Xotinimni sevaman, menga juda yoqadi. O'zi ishlab pul topib, o'zi bizni boqadi. Qo'li qattiq va lekin o'qlov ushlab yurmaydi. Qizlarga qaramasam, vafshe meni urmaydi. G'iybat desa hammani qoldiradi yo'lida. Shopir bo'lib ishlayman, qaynatamni qo'lida. Shu xotinim bergan Captiva'da yuraman. O'zim uni uyida propiskada duraman. Jag'in ochsa jilmayib, kaltaklasa kulaman. Chap yuzimga ursa u, nosim yutib turaman. Yurak degan qabrga telefonimni ko'mganman.